Navbatdagi lavhamizda ijtimoiy tarmoqlarda tomosha ko'rsatgan shaxslar ma'muriy javobgarlikka tortilgani xususida so'z boradi. İnternetning Instagram ijtimoiy tarmog'idagi akkauntlarning birida bir necha transport vositalari haydovchilari yo'l harakati qoidalarini qasddan buzgan holda harakatlanganligi aks etgan video tasvirlar tarqaldi. Olib borilgan tezkor tadbirlar natijasida mazkur videolarni ijtimoiy tarmoqqa joylashtirgan shaxslar aniqlandi. Za kanalda kiyonmay turganimizda, keyin yana ikkita mashinalar o'zi yo'ldan qo'shilgan, biz videoga olayotganimiz ko'rib, o'rtam videoga olgan. O'sh holatda, ya'ni kenjitcha yurganimizda olgan videoga. Montaj qilib, hali ashulali qilib, video ashu yasab qo'ymoqchi bo'ldi endi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilish uchun albatta uni bilish zarur. Ma'lum bo'lishicha, ushbu video tasvirdagi transport vositalari haydovchilarining aksariyatida avtomobil boshqarish huquqini beruvchi birorta ham hujjatlar mavjud emas. Haydovchilik guvohnomasi bor. Haydovchilik guvohnomasi yo'q. Yo'q endi. Shunday javob beryapmiz hozirgi ishimizga. Otamamiz o'g'ri qilib issiqda yaxshi bo'lmasa kerak. Yuqoridagi shaxslarning xatti-harakatlari yuzasidan ma'muriy tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Transport vositalarining haydovchilari va yo'lovchilari yo'l harakat qoidalarini hamda jamiyat yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaganligi sababli ularga nisbatan tergovga qadar tekshiruv harakatlari o'tkazilmoqda. To'plangan hujjatlar qonuniy qaror qabul qilish uchun sud organlariga yuboriladi. Endi ushbu shaxslar qonun oldida javob berishadi.